Azizlarim, aynan mani yuzlarim o'ta quruq, ta'sirchan bo'lgani uchun yuzimga to'plamni tanlashga juda qiynaldim. Oriflame kompaniyasini Novage Plus to'plamlari bu muammolarimga yordamga keldi. Boshlang'ich ajinlari va 50 dan oshgandagi chuqur ajinlarni yoyilishiga yordam berdi va 40 yoshdan keyin yuzdagi kontur yo'qolishini aynan mana shu lifting to'plamimiz yordamga keldi. Bu to'plamimizni asosiy ichidagi состав i Aspartalif texnologiyasi. Bu texnologiyasi yuzni konturini chiroyli qilib beradi, ajinlarni yo'qotadi va yorqinligini oshirib beradi. Bu to'plamimiz ajoyib коробка chada. Buning ichida 5 ta mahsulot: tozalovchi, ko'pirtirib yuviladi, keyin ko'z atrofi, сыворотка zardob, tungi va kunduzgi kremlarimiz. Bu to'plamlarimiz bizga juda uzoq vaqtga yetadi. Albatta, 2 haftadan keyin o'zini ajoyib natijasini ko'rsatadi. Hammanglarga tavsiya beraman.